1997-yil. Mercedes-Benz o'zining yangi ixcham A-klass modelini katta umidlar bilan bozorga chiqargan vaqt edi. Ammo Shvetsiyadagi odatiy bir test sinovi kompaniyaning asrlar davomida yig'ilgan obro'sini bir kunda yer bilan yakson qilishga sal qoldi. Siz obuna bo'ling, men esa hozir bu qanday bo'lganini aytib beraman. Gap shundaki, Skandinaviya davlatlarida trassaga kutilmaganda yirik bug'u sakrab chiqishi juda ko'p uchraydi. Shvetsiyalik jurnalist Robert Kollin yangi Mercedes bu vaziyatda o'zini qanday tutishini tekshirish uchun test o'tkazadi. U taxminan 65 km/soat tezlikda to'siqdan qochish uchun rulni keskin burganida, markazdan qochma kuch va baland klirens tufayli mashina kutilmaganda sharmandalarcha to'ntarilib ketadi. Bu kadrlar chaqmoqdek butun dunyo bo'ylab tarqaladi. Nemis avtogiganti ustidan hamma ochiqchasiga kula boshlaydi. Ammo Mercedes rahbariyati bu inqirozdan zo'r texnologik yechim bilan chiqib ketgan. O'shanda kompaniya zudlik bilan sotilgan barcha 17 mingta mashinani zavodga chaqirtirib oladi va ishlab chiqarishni vaqtincha to'xtatadi. Ular mashina ag'darilib ketmasligi uchun ilgari faqat S-klass kabi o'ta qimmat flagmanlarda ishlatilgan ESP, ya'ni elektron barqarorlikni saqlash texnologiyasini A-klass uchun ham mutlaqo bepul va standart qilib o'rnatishadi. Bu tizim haydovchi qaltis vaziyatda rulni keskin burganda mashina sirpanib ketmasligi yoki to'ntarilmasligi uchun millisoniyalar ichida kerakli g'ildiraklarga alohida-alohida avtomatik tormoz beradi va mashinani trassaga tekis qadab qo'yadi. O'sha voqeadan keyin ESP tizimi boshqa ishlab chiqaruvchilar orasida ham ommalashib ketdi va bugungi kunda bu ixtiro har yili yuz minglab insonlarning hayotini saqlab qolmoqda.